Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Fotima va Zuhra nomli dramatik film haqida gapirib beraman. Film ikki yoqim to'y qizlarining onalari yonida xursand o'ynashlari bilan boshlanadi. Kadr esa hozirgi kunga ko'chiriladi. Sanjar ismli yigit do'stlari bilan Toshkent tungi klublarida mazza qilib aylanib yuradi. Ulardan biri tashqariga chiqib, qizni chaqiradi va uni majburlab uyiga olib keladi. Ma'lum bo'lishicha ular 4 ta edi va asosiysi Shohruh, qolganlari Sanjar, Baxti va Husniylar navbatma-navbat qizni zo'rlab, oxirida unga Shohruh nomidan 10 ming dollar berib uyiga jo'natib yuborishadi. Ziyofat davom etadi, lekin Sanjar uyiga ketmoqchi bo'ladi, chunki otasi qattiq qo'l edi. U uyiga zo'rg'a yetib borib, yo'lakka yiqiladi. Ertalab singillari Fotima va Zuhra uni yerda yotgan holda topib olishadi va otasi sezmasligi uchun to'shagiga yotqizishadi. Bugun onalarining tug'ilgan kuni sababli Abdulla qizlaridan birini o'zi bilan bozorga olib boradi. Kechqurun uchalasi tug'ilgan kunni nishonlashadi. Ma'lum bo'lishicha ularning onasi vafot etgan. Sanjar yana do'stlari bilan o'tiradi va klubdan keyin ular yana yangi qizni majburlab uyiga olib ketishadi. Yigitlar xohlagan ishlarni qilishadi va ularning boshi Shohruh qiziga qarab onasini eslaydi. Ma'lum bo'lishicha uni onasi otasini aldagan va xiyonat qilgan ekan. Shundan keyin Shohruh ayollardan o'ch oladi. Qiz bir dasta pul olib chiqib ketayotganida yiqilib yaralanadi. Fotima sevgilisi bilan bog'da sayr qiladi. Yigit unga universitetni bitirgach oila qurishini taklif qiladi. Lekin uyatchang qiz bunga nima deb javob berishni bilmaydi. Tunda Fotima akasidan xavotir oladi va uni izlash uchun ko'chaga chiqishga qaror qiladi. U tasodifan fohishalar ko'chasiga tushib qoladi va u yerda akasining do'stlari Fotimani o'g'irlab ketishadi. Qiz ulardan qo'yib yuborishlarini so'rab qichqiradi va fohishalardan emasligini aytadi. Lekin hech kim unga quloq solmaydi. Uning akasi ham o'sha yerda edi, lekin u do'stlarini singlisini olib kelganligini bilmaydi va uyga ketmoqchi bo'ladi. Fotima akasining ovozini eshitib yordam so'raydi, lekin u e'tibor bermay chiqib ketadi. Keyin zo'rlovchilar qizni Shohruhga sovg'a qilishadi. Qiz qanchalik bunday qilmasliklarini so'rasa ham, ular begunoh qizni zo'rlashadi. Fotima yig'laydi va hayotining barcha yaxshi daqiqalarini eslaydi. Ertalab yigitlar qizni xushiga keltira olmaydilar va cho'lning biron bir joyiga uloqtirishga qaror qiladilar va ustidan pul sochib ketadilar. Yarim jon qiz uyiga zo'rg'a yetib kelib, oilasiga nima bo'lganligini tushuntirib xat yozadi. U hammaning oldida qanday sharmanda bo'lganligini va bunday yasholmasligini tushunadi. Fotima o'z joniga qasd qilishga qaror qiladi. Bir lahzadan keyin Zuhra uyg'onadi va xatni ko'rib qoladi. Bu vaqtda otasi kelib yig'layotgan qizini ko'rib hayron bo'ladi. U xatni o'qib omborga yuguradi va qizining jasadini topadi. Akasi kelgandan keyin u ham Zuhraning qo'lidagi xatni o'qiydi. Keyin otasining yonida singlisini jasadini ko'rib his-tuyg'ularini arang tiyadi. U boshqa odamlarning opa-singillarini va qizlarni qanday qiynaganligini eslaydi va taqdir uni ham shu tarzda mag'lub etganligini tushunadi. Keyin u pichoqni qo'liga olib qasos olish uchun do'stlarining oldiga boradi. Bu vaqtda Shohruhning uyiga otasi keladi. Abdulla qizining xatini Shohruhning otasiga beradi. U xatni o'qiganidan keyin qaysidir ma'noda Abdullani tushunishga harakat qiladi. Lekin uni bittagina o'g'li bo'lganligi sababli unga yomonlik qilishga yo'l qo'ymasligini aytadi. Shu sababli uni odamlari Abdullani o'ldirib, uni kanalga tashlab yuborishadi va xatni yoqib yuborishadi. Bu vaqtda Sanjar do'stlarini topib kelib, Shohruhni bo'g'a boshlaydi. Baxti pichoqni Sanjarning biqiniga uradi. Hayratlangan Shohruh do'stidan nima xato qilganligini so'raydi. Sanjar unga singlisini zo'rlaganligini aytib yig'laydi va o'yladi. Oradan roppa-rosa bir yil o'tadi. Bechora Zuhra yolg'iz o'zi onasining tug'ilgan kunini nishonlamoqda. Keyin bir yil oldingi baxtli oilasi haqida eslaydi. U umidini uzmasdan har kuni politsiya bo'limiga keladi. Lekin uning otasi va akasi tirik yoki yo'qligini hech kim bilmaydi. Shu vaqt ichida u singlisi uchun qasos olishga Shohruhni qidiradi. Shohruh esa uni kuzatib yuradi va qilgan ishidan pushaymon bo'ladi. Bir kuni Fotimaning yigiti Zuhra bilan gaplashadi va hamma narsani unutib yangi hayot boshlashini so'raydi. Zuhra undan aralashmasligini so'raydi va ketadi. Xuddi shu kuni amakisi uning oldiga keladi.
Ular biroz gaplashgach, amakisi Zuhraga xolasi bilan yashashini taklif qiladi. Zuhra rozi bo'ladi va vaqt so'raydi. Bir kuni Shohruh nihoyat Zuhra bilan gaplashishga qaror qiladi. Lekin u o'zining akasini eski do'sti deb tanishtiradi va izlayotgan odamini topishga yordam berishga va'da beradi. Bu Zuhraga g'alati tuyuladi, lekin yaqin inson yo'qligi sababli rozi bo'ladi. Ertasi kuni ular Zuhra bilan akasining hamma tanishlarining uyiga mehmonga borishadi. Lekin hammasi befoyda edi. Shohruh qizni anchadan beri kuzatib yoqtirib qolgan edi. Shohruh uyiga kelib reja tuzadi va qanday qilib Zuhra bilan uzoqroq vaqt birga bo'lishni o'yladi. Ertalab Shohruh unga akasi xizmat qilgan joyni, ya'ni uzoq qishloqqa borishlarini aytadi. Keyin u Zuhraga guldasta beradi. Ular kun davomida turli vaziyatlarga tushib, asta-sekin bir-birlariga yaqinlashadilar. Qiz aynan u dushman ekanligini bilmasdan unga ko'nglini ochadi va go'zal orzularda yuradi. Keyinroq ular shaharga qaytishganida Botir ularni ko'rib qoladi va Zuhraga u yigit Shohruh ekanligini aytadi. Qiz hayron qolib, u o'zini Zohir deb tanishtirganligini aytadi. Ertalab Shohruh yaxshi kayfiyat bilan Zuhraga gul ko'tarib keladi va uni yuzidagi qayg'uni ko'rib, hamma narsadan xabar topganligini tushunadi va ketadi. Hammasidan charchagan Zuhra singlisi va onasining qabriga keladi. To'satdan u qandaydir tarzda daraxtdagi kaptarlarni eshita boshlaydi. Ular Zuhraga Fatima bilan uchrashuv tashkil qilishadi va oy chiqqanida sham bilan kelib, opasini 3 marotaba chaqirish kerakligini tushuntirishadi. U shunday qiladi va opasi bilan uchrashadi. Ular yana bir-birlarini ko'rishganidan juda xursand bo'lishadi. Fatima singlisini hammasini unutib, baxtli hayot kechirishga ishontiradi. Keyin ular yana ko'rishishga va'da berib ketadi. Zuhra bir bak benzin ko'tarib Shohruhning uyiga boradi. U uy atrofiga benzin to'kib, uni yoqib yubormoqchi bo'lganida birdan Shohruh paydo bo'ladi va undan jinnilik qilmasligini so'raydi. Chunki u yerda otasidan tashqari yana ikkita singlisi ham yashaydi. Zuhra hech narsa demasdan chiqib ketadi. Shohruhning otasi darrov yugurib keladi va vaziyatni to'liq tushunib, Zuhraning ketidan odamlarini jo'natadi. Zuhra qo'lga tushishini payqab darhol suvga sakraydi. Lekin to'satdan Botir uni qutqaradi va u yerdan olib ketadi. Ertasi kuni kechasi Fatima yana singlisi bilan uchrashib, ertaga ular jazosini olishlarini aytadi. Soat 19:00 da ular baxtsiz hodisaga duchor bo'lishadi va o'lish ham mumkin. Lekin u ularga yengil jazo deb, Fatima har bir kishi xato qilishini va biz ularni kechira olishimiz va ularga yana bir imkoniyat berishimiz kerak deb Zuhraga tushuntiradi. Ertasiga Fatima aytganidek, Shohruh do'stlari bilan avariyaga uchraydi va Zuhra opasining gaplarini eslab, ularga tez yordam mashinasini olib keladi. Shohruhning otasi voqeadan xabar topib, yurak xuruji dan vafot etadi. Oxirda Zuhra qayta yotib, butun oilasi xursandchilik qilib ketayotganligini ko'radi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi.